Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, sizlar bilan uh, grafik ishdagi bitta variantni ko'rib chiqamiz. Bu demak, birinchi, ikkinchi kursdagi talabalarga beriladigan uncha murakkab bo'lmagan detal, ya'ni tutashma tarkibida tutashma ishtirok etgan detal chizmasi. Buni demak, sizlar 2D ko'rinishini, xuddi shunaqa ko'rinishini, xuddi shu tartibda o'lchamlarini qo'yib, 3 o'lchamda 3D'sini balandliklarini qo'yiladi. Z, ya'ni Z o'qi balandlik, 3-chi o'lcham balandliklari qo'yiladi va qirralari chenfer, ya'ni mana chenfer komandada burchak, o'tkir burchakda kesiladi va ikkinchisi fillet komandasi yordamida burchaklar yumshatiladi. Demak, sizlar shu vazifada bir nechta instrumentlarni, ya'ni chizish instrumentlaridan foydalanishni o'rganasizlar. Chiziq qalinliklari, shtrix punktir chiziqlar, o'lcham qo'yish qoidalari, 3D'ni ko'tarish, o'sha chenfer, fillet qoidalarini va asosiy o'rganadigan vazifa bitta tutashma, ya'ni mana bu yerda to'g'ri chiziq, tepadagi aylana va pastdagi aylana bilan tutashgan, ya'ni ravon tutashgan. Buni chizmachilikda, ya'ni sirkul lineyka qalamda chizadigan bo'lsanglar, ozgina ilm talab qiladi. O'ziga yarasha bilim talab qiladigan joyi bor. AutoCADda ham ba'zi bir komandalarni ishlatishni bilishinglar kerak. Shunchaki ikkita aylanaga to'g'ri chiziqni shundoq birlashtirib qo'yadigan bo'lsanglar, bu xato hisoblanadi. Ya'ni tutashmamizda ravon tutashish kerak. Va mana bu yerda ikkita aylana, ikkita katta aylanani kichkina mana 8 radius bilan tutashtirilgan. Ya'ni aylanani aylana bilan, aylanani to'g'ri chiziq bilan tutashtirishni ham o'rganiladi. Bu yerda ancha-muncha o'rganadigan joylarimiz bor. Demak, ham variant bitta talabani variantlarni o'qishga o'rgatiladi. Biz ularga berayotgan variantlarimiz ozgina bilim talab qiladi. Bularni chizishdan oldin talabalar qo'lda chizishni o'rganishni tavsiya qilamiz. Chunki baribir qo'lda chizish orqali tafakkur shakllanadi va keyin AutoCAD, 3D Max, Revit dasturlariga o'tirsa, ancha natija beradi. Demak, mana bu variantimiz. Mana bu yerda ozgina keyin tagida ozgina jumboqli joyi bor. Mana qismida. Mana shu joyini men shuncha yildan beri talabalarga bu variantni berayotgan bo'lsam, 95% talaba shu yerni bajara olmaydi. Chunki baribir o'ylantiradigan joy bor. Bu yerda ozgina shu variantni o'ylab topgan ustozlar ham juda ham zo'r variant o'ylashgan. Talabani o'ylantirishga undaydi. Ko'pchilik o'sha aytganimdek 95% talaba shu yerda shu joyni bajara olmaydi. Haligi qatladadir firmalarda ishlaydigan talabalarimiz AutoCADda plan fasad qirqim chizadiganlar ham necha yildan beri dars berayotgan bo'lsa, biladigan talaba ham mana shu joyga kelganda ozgina o'ylantirib qo'yadi. Bu necha yilga tajriba. Shuning uchun kelinglar, hozir shu joyini ko'rib chiqamiz. AutoCADga qaytamiz. Demak, bu variantni men hozir bittalab chizib o'tirmayman. Buni dars jarayonida chizganmiz. Bu variantlarimiz talabalarga mo'ljallangan. O'shaning uchun bittalab chizib o'tirmayman. Buni chizishni har bitta darsda video qilib gruppalarga tashlab boraman. YouTube kanalida ham ko'rishinglar mumkin buni. Tutashma mavzularida men shu joylarni qanaqa tutashtirishlarni, ko'tarishlarni ko'rsatib ketganman. Hozir YouTube kanalda ham bitta ko'rsatib ketaman. Mana YouTube'da kanal bor. Shu yerga kirsanglar, videolar joylab borganman. Hop, AutoCAD bo'yicha, mana AutoCAD bo'yicha, keyin 3D Max bo'yicha ham ozgina videolar bor ekan va Archicad bo'yicha mana videolar joylangan. Demak, tutashma mavzusi, mana tutashma elementlari bitta mana 1, 2 va bir nechta videolar joylangan. Bu yerda bemalol o'sha tutashtirish joylarini, 3D ko'tarishlarni ko'rishinglar mumkin. Hop, demak, men buni hozir tayyorlab olaman o'zim. Videoni
uzoq cho'zilib ketmasligi uchun to'xtatib turib ilib olaman. Keyin mana shu joyiga kelganda davom ettiraman. Hop, variantni chizib oldim mana. Variantni tutashmalarni bajardim. O'lcham qo'yishlarni sozlab o'lchamlarini qo'yib oldim va asosiy mana shu joyiga kelib to'xtadik. Endi buni ko'rib chiqamiz mana. Yaqinlashtiramiz. Ana endi aytyaptiki, rasmga e'tibor qaratadigan bo'lsak, detalimizni mana asosiy pastki qismidan tepaga 19 olgin deyapti mana. 19 chizib oldik. Mana ham chizimni chizib oldik. Rasmda aytyapti. 19 chizdim. Keyin bu yerdan 13 ko'tarasan deyapti mana. 13 ko'targaningda deyapti, mana bu yerda 30 va 22 radius chizasan deyapti. Mana 13 ni ham ko'tarib oldim. Demak, mana 13 bu yoqqa qo'ysam ham bo'lardi. Mana 13. Mana demak bu yerda 30 radiusni aylantirdim. Endi shu yerdan mana 22 ni aylantiramiz. Demak, sichqonchani chap tarafi bilan qo'yib turib tortamiz va 22 ni terib enter tugmasini bosamiz. Mana aylanani oldim. Kelinglar buni sirazi xallashtirib qo'yamiz. Ana endi bizani o'ylantiradigan joy, e'tibor qilinglar, mana bu joyi. Haqiqatda variant juda ham zo'r o'ylangan. Yaxshilab sinchkovlik bilan qaraydigan bo'lsak, mana bu 22 ni chizdik deb, mana bu joyga kelganda o'sha ko'pchilik mana shu joyda o'ylanib qoladi. Kelinglar bir fikrlab ko'ramiz. Mana e'tibor qilinglar, mana 10 aytyaptiki 19 ko'targandan keyin 10 radius bor deyapti. Bu degani mana shu 19 chizig'ingga parallel 10 chizuv chizib olgin deyapti. Mana bu chizuvdan offset yordamida 10 chizamiz. Nimaga bu chizuv bizga kerak desa, mana yaqinlashtirib ko'rsataman. Radius 10 imizni e'tibor qilinglar, mana bu 18 oraliq chiziqqa to'g'ri kelmayapti. Mana bundoq tortadigan bo'lsak, mana bu yerda to'xtayapti. Demak, bu yerda bizada to'g'ri chiziq bor. Bu radius bu yoqqa kelgandan keyin tepaga ketadi mana. Bundoq aylanib keladi, to'g'risiga kelgandan keyin tepaga davom etib ketadi. Demak, mana bu bizada to'g'ri chiziq bor. Bekorga mana bu chizuvni bermayapti bizga. Demak, mana shu yerda 10 olasan deyapti. Mana asosdan demak, mana bu 10 dan keyin bizada ozgina chizuv bor hamda. Keyin bu chizuv aylana bilan tepaga ravon tutashib ketyapti. Mana shu joyga kelganda o'sha boya aytganimdek 95%, почти 95% talabi shu variantda mana necha yildan beri shu variantni bergan bo'lsam, 95 undan ko'proq foiz talabi mana shu joyni chiqara olmagan. Bu degani misol uchun AutoCADni biladi degani, misol uchun biz ham mana firmalarda ishlaymiz, mana bizning ustozlarimiz baraka topishsin, AutoCAD 3D Max'da juda ham zo'r mutaxassis. Hozirgi kunda ham mana yuzlab, minglab mutaxassis bo'lsa, ular haligacha o'sha oldingi qatorda turadi deb men bemalol ayta olmayman. Birinchilardan deb ayta olmayman. Shu bilimlari bilan ham ular AutoCAD 3D Max'larni bilsak 2%, nari borsa 3% ham demaganda, 2%, 2,5% bilamiz deganda, men shunda hayron bo'lardim. Nahotki shuncha bilimi bor, men 90% bilsam kerak desam, bilaman desa kerak desam, yo'q 2,5, 3% gina bilaman, undan ko'pini bilmayman derdi-da. Hayron bo'lardim. Demak, inson o'rgangan sari qanchalik bilmasligini bilib borar ekan. Xo'p. Kelinglar mana shu joyni demak sizlar bilan bitta ko'rib chiqamiz. Biz ham misol uchun mana dars beramiz, ishlaymiz, biz ham zo'r bilamiz demaymiz. Keyin sizlarga yana bitta zo'r bitta narsani aytib qo'yaman. Kelajakda sizlarga katta qo'l keladi. Mana klientlar bilan xudo xolisa ishlaysizlar, balki ba'zi bir ishlar o'tgandirsizlar. 3D'larda, 3D Max'larda, Revit'larda, AutoCAD'larda ishlaysizlar. Ishlaringlarni ko'rsatganinglarda men zo'r bilaman demanglar hech qachon. Mana qo'limdan kelgani mana shu, meni ishim shu. Ishingiz yoqdi, zo'r meniki ham mana shunaqa chiqadimi desa, "Oka, zo'r, yorvoraman, zo'r chiqarib beraman, zo'r bilaman" demanglar hech qachon. "Aka, mana xudo xolisa qo'limdan kelgancha shunaqa qilib beraman" deylar. Agar zo'r bilaman dedinglar, eng katta xatoyingiz shu yerda bo'ladi. Chunki ishinglar zo'r chiqsa ham klient yopishib oladi, shunaqa kaprizli bo'ladi. "Sen menga zo'r qilib beraman deding, cho'ta yoqmayapti, mana buni rangi o'xshamabdi" deb sizlarga yopishib oladi. Keyin o'zinglar tajribanglarda ko'rasizlar, agar shunaqa qiladigan bo'lsanglar, eng katta xatoyingiz shu yerda bo'ladi. Imkon qadar kamtarroq bo'veringlar. Chetda yutib ketasizlar, xudo xolisa.
Demak, mana bu joyini ko'rib chiqamiz. Boyga yetganimda mana 19 ko'targan chizig'imda mana bu yerdan mana shu yerda radius yotibdi, 10 radius yotibdi. Pastga 10 masofa tushiramiz. Demak, mana bu 19 chizib olgan joyimdan pastga ofsayd yordamida to'g'ri chiziq chizib olamiz. Demak, chizuvni belgilayman. Ofsayd toptirib, klaviaturada 10 ni kiritib enter bosamizda pastga olamiz. Mana demak, to'g'ri chizuv chizib oldim. Ortiqcha joylarini o'chirib tashlaymiz. Ortiqcha joyini o'chirib tashlaymiz. Mana bu joyi misol uchun bizga kerak emas. Ana endi boyagi rasmda aytganimdek, mana bu yerda bizda ozgina to'g'ri chiziq joy bor. Mana bu kelgandan keyin mana bu to'g'ri chizuvni biz topib oldik. Bu yog'ini o'chirib tashlamaylik. Bu yog'i turib tursin. Tutash uchun. Ana endi aylanani olamiz. O'sha o'ng tarafini bosamizda TTR ni bosib turib, bitta joyni ko'rsatamiz. Klaviaturada 10 ni terib enter bossak, mana chiqdi. Ana shu boy aytgan joy mana bu yerda to'xtagan, mana ko'rdinglarmi? Bu yog'i aylanib tepaga davom etib ketadi. Bu qismini olib tashlaymiz. Mana bu qismi demak to'g'ri chiziq bilan ulanadi. Buni ham olib tashlaymiz, buni ham olib tashlaymiz. Ham qismini olib tashlaymiz. Mana demak aylanadi tugadi, bu yog'i to'g'ri chiziq bilan ulandi. Match properties yordamida buni qalinlashtirib qo'yamiz. Xuddi shuni bu yoqda ham bajaramiz. Ba'zi birlarda bunaqa joy xato chiqishi mumkin. Qaraydi. Mana chizuvni davom ettirib qo'yaman deb. Ana endi aylanani olamiz. O'ng taraf bosib, TTR bosib, mana bu yerdan bundoq qilib o'ng klaviaturada kiritsanglar aylanani o'ng tarafga olib chiqib ketadi tashqariga. Chunki biza joy ko'rsatayotganda xato ko'rsatdik. Sizlarda ham shunaqa holat bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ko'rsatayotganinglarda ulanadigan joyi aniq ko'rsatishga harakat qilinglar. Mana taxminan mana mashitdan, mantdan ulanyapti. 10 enter. Mana endi to'g'ri uladi. Bu tashqariga olib chiqib ketishi bu AutoCAD xatosi emas, bizani noto'g'ri yo'nalish ko'rsatishimiz. Mana bu joyni o'chirib tashlaymiz. Mana demak bizani shu tegi qismimizda mana chiqdi. Endi ham 10 radiusni berib qo'yamiz. Radius olamiz, mana bu yerga 10 ni kiritamiz. O'lcham qilayotganda e'tibor qilinglar, mana bunaqa chizuvlarning ustiga tushib qolmasin. Mana bo'sh joyga erkin joyda tursin mana. Hop, mana buni ham olamiz, mana bu yerdan mana tashqariga olib chiqib, mana hech qaysi xalaqit bermaydigan joyga qo'yamiz. Hop, mana demak, ko'pchilik talabalarni o'ylantiradigan joyi mana shu joyni chiqarishni ko'rib chiqdik. Hop, e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.